Muhabbat. Men senga jonimni bergandim. Berdiz, berdiz. Muhabbat. Yashang o'g'lim. Anvarjon, tanishing, o'g'lim ismi Muhabbat. Uylantirmoqchimiz o'g'ilchani, faqat 7 oydan keyin. Shunga aytsak bora olasizmi? 7 oy hali Do'stlar, sizlar uchun video qo'yaman. Bitta like bosib, подписка bo'lib qo'yinglar. Katta rahmat. Ancha bor ekan, lekin заклад bersangiz boraveramiz. Chokolad? Заклад. Ha, заклад. Puling bormi? 30 ming olganman заклад. Menda 2000 bor. Anvarjon, mana 32 ming so'mni beryapmiz. Yozib qo'yasiz, parod qilmassiz, ha? Ustoz, rahmat. Lekin ko'pchilik sizga o'xshatadi mani ovozimni. Lekin sani ovozing it. 7 oydan keyin menikiga to'yga Muhabbat kuychisi Anvar Sanayev keladi. Kelaverasan. Yosh qari. Voy, гадой boy. Anvar Sanayev rostmi? Rost. Ya qo'ysang, aldaysan. U kim, u san kim? Kelmaydi u. Telefon qil ber. Anvar jo'ra, qandaysan? Assalomu alaykum, rahmat. Men Muhabbatni otasiman de. Ha, qaysi Muhabbat? Ha, to'yga 32 ming заклад tashlab ketdim-ku. E, ha. Anvar, to'yga tayyorgarlik ketyaptimi ukam? Bo'pti, yaxshi tayyorlanda, bekor yurmasdan parod qilmaydi o'sha kun. Bo'pti, telefonni o'chir, qo'lim занят dedi. Anvar! Do'stlar, sizlar uchun video qo'yaman. Bitta like bosib, подписка bo'lib qo'yinglar. Katta rahmat. Jo'ra, yaxshimisan? 32 ming заклад berganlarmiz, tanidingmi? Ha, tanidim, tanidim. Anvar, qara, jaydari tuxumlardan olib keldim. Buni ichib tomog'ing to'g'irla to'ygacha. Bizni to'ygacha yana kasal bo'lma. Boshqanikida bo'lsang bu, bizni to'yda kasal bo'lma. Ustoz, menda bitta savol bor. Mana shu qo'lingizni qanday ishlatasiz? Bevafo, bevafo. Menda o'xshamayapti shu. To'ydan keyin o'xshaydi. Ha, oson-ku mana u. Nimasini o'xshatolmaysan shuni? Anvar, sen to'yga tayyorlanmaysanmi? Choyxonada o'tirishingni qara bemalol. Men aytib o'lib, kuyib, pishib yuribman. 5 oy qoldi, ulgurmaysan sen, bola. Заклад ni bermaslik kerak edi. Chalg'itmanglar, ukalar, Anvarni, ya. Bor, qo'shig'ing ustida ishla, Anvar. Nima qilay, dada? Chal. O'tirg'ular o'zimman. Yot, Anvar, onasini yemsin, yot. Men san to'yga tayyorlanyapsanmi desam, uxlashingni qara, Anvar. Anvar, anu заклад ga bergan 32 mingdan 30 mingini berib tur. Nimaga? Ya hozir Mobiuzda yangi Mobi Home degan simsiz internet chiqibdi. 1 million 190 ming so'mga mana bunaqangi 5G Wi-Fi router beryapti. 1 yil internet VIP, любой joyda ishlatsang bo'ladi. Toshkent shahar, Toshkent viloyati ham sotuvda ekan hozir. Berib tur 30 mingini, 2 mingini olib qol заклад sifatida. Mana 200 ming, o'zing ham, o'g'ling ham tur yo'qol. Anvar Sanayev! Atmen! Kibr aka!